Bu kichik hadya saxovatli qo'llardan. Bu hadya sizga. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Aziz G'azoning markazidan turib, o'z salomimiz va tashakkurimizni O'rta Osiyodagi va O'zbekistondagi birodarlarimizga yo'llaymiz. Sizlar biz bilan birga bo'ldingiz, ehsonlaringizni yetkazdingiz, og'ir sinovdagi oilalarimizga suyanch bo'ldingiz. Bugun 2025-yil 3-dekabr kuni urush oqibatida boquvchisini yo'qotgan oilalarimizga yordam ulashish maqsadida Iffat loyihasini amalga oshirmoqdamiz. Alloh taolodan sizlarga baraka berishini va yaxshiliklar bilan mukofotlashini so'raymiz. Va Allohdan so'raymizki, siz doimo G'azo bilan, uning ahli va mazlumlari bilan birga bo'ling, xuddi hozirgacha bo'lgani kabi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh diniga sizning qo'lingiz bilan g'alaba bersin. Marhamat, bu sizga. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Firdavs jannatlarida barchamizni jamlasin. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Alloh sizlarni himoya qilsin. والله Qandaysiz? Alloh sizlarga yaxshiliklar yog'dirsin.